Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, gazabli ishqibozlari. Mana bugun sexdan video qilishni boshladik. Bugungi kunga 5 sentyabr, haftani chorshanba kuni. Xo'p, bugun gazabloy narxlarini sizlarga yoritib beramiz. Qanaqa texnologiyalarda ishlab chiqariladi. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Поддон da 32 tadan bo'ladi. Hammasi идеальный qilib terilgan. Размер lari, xudo xohlasa, четкий. Mana, ko'rishlaring mumkin. Xo'p, полный поддон da jo'natib beramiz. Xo'p, bo'lmasam ichkarida jarayonni ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p. Bu yoqda suv isitish qozoni, suv isiydi ba'zi. Xo'p, bu yoqdan поддон larga terilyapti. Bu yoqdan поддон larga полный terilyapti. Ko'rayotgan bo'lsalar. Сушилка dan g'isht chiqib keladi, поддон ga teriladi axir. Bu yoqdan yana поддон ichiga kirib ketadi. Bu yoqda quyadigan apparatlari, мешалка lari, shneklari. Gazabloylar ikki bosqichli сушилка larda quritiladi. 70-80% bemalol qurib chiqadi. Bu yoqda mana avtomat резка miz. Tikkasi kesib beradi, bu yog'idagi yonga kesib beradi. Ha, bu baqa отход larini tashlaganmiz. Xo'p, bu yoqda tayyorlari hozir 3000 dona bor. Bu yoqda namlari qolgan, bu yoqlari qurishni boshlagan. Xo'p, bu yerdagi ko'chadagi bilan 3000 ta 20, 30, 60 размер bor. Qolgan размер larni ham bemalol aloqaga chiqsalaring qabul qilaveramiz. Xo'p, 40, 20, 60 deysizlarmi, 25, 60 mi? Любой размер bizda xudo xohlasa bor. Xo'p, 20, 30, 60imiz narxi 17 000 so'm, доставка si bilan chegirmada narx qo'ydik. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка si ichida 17 000 so'mdan, xo'p, mana shu 20 kilometr atrofga yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. G'ishtlarni sifati идеальный. Nolga qurisa avtokalar bilan birga bir bo'ladi. Mixkalashi ham, tushirib ushlashi ham, hamma yog'i. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Полный avtomat liniyada quyiladi. Qumlarimiz ana top-toza qumlardan keladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanida, Zarkeng Kuriydan kirganda. Narxlar доставка si bilan 17 000 so'm. Boshqa размер lar 480 000 so'm narxi chiqadi, kubasi.